Qancha bo'lyapti, do'stlar? Bitta tirzani Ejinglagan toy, piyodalar, piyodalar, o'ng qanot piyodalar, ozgina oldinga tez o'tamiz. Marrani ochib beringlar. Tez yigitlar. Ejinglagan toy bo'lyapti, do'stlar. Zo'r turnike yasab qo'ydi. O'tar endi. Turma turmasi bilan. Bir toyga 200 ming so'm. Rishod Hoji polvon. Yorqin polvon, harakat qiling. Ana Dilshod Hoji yengaydi endi. Hayrat polvon ustida ovushi bilan. Harakat qilinglar, do'stlar, Yorqin polvon, harakat qiling. Hoji Akbar polvon, Jo'rabek polvon bor ustiga yerdi polvoni. Yengayapti Jo'rabek. Qani yengaydi Jo'rabek polvon. Yenglagan toy, do'stlar. Ot bo'ladigan toy. Xudo Hoji. Dada, qarang. Bir toyga 200 ming so'mga qilyapti, do'stlar. Xayriddin polvon harakatda. Shohrux polvon, Hayrat polvon shogirdlari bor. Nima, pastgacha tushdilar ha. Millamay ko'p edi. Ana Yo'q, qani. Aka, aka. Rifat polvon harakatda, Rifat polvon yengaydi, do'stlar. Rifat polvon yengaydi. Sulton polvon yengaydi. Harakat qilinglar, do'stlar, gijinglagan toy. Ot bo'ladigan toy. Qani, qani, qani. Allohning nazari tushgan yurtda. Allohning nazari tushgan bir yilda, qishloqda, Jag'izmon elida ajoyib bir to'ydi. Ajoyib bir uloq ko'pkarini sizni biz mana shu ajoyib maydonda turib shohid bo'lib turibmiz, azizlar. Yurtimizda yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin ilohim. To'ybollar, katta yigit bo'lsin. Umarjon, Muhammadjonlar ulug' inson bo'lsin. Ko'pkarimiz 13 marosimlar gijinglagan to'y. Ramina do'stlar, qani Sulton yenga yetti. Daler yemak yo'q. Riddin polvon, Yigitlar polvon, Kim? Hayrat polvon, Yezzat polvon. Agar ustidagi polvonlarda bular. Bekmurod polvon, Hakka ushla bu. Parvar polvon. Yedim da, dada. Harakat qilinglar, do'stlar. Bir toy 200 ming so'm ko'pkarimizda 13 marra solimlar davom etyapti, do'stlar. 13 marra solimlari. Gijinglagan toy. Sabriyatli do'stlar, gijinglagan toy. 13 marra solimlari. Jo'rabek polvon harakat qilgandi, polvon Jo'rabek polvon ustida. Ayladi. Mana ikkinchi to'yimiz kimga nasib qiladi, yigitlar? Ikkinchi to'y. Mazza ko'rasan, Xudo xohlasa videoni emas. Harakat qilinglar, do'stlar, haydang, haydang, polvon. Yenglagan poy. Dilshod Hojiqulov endi. Xurram polvon bordi ustiga. Abrorxon Eshonboy mahkam bo'ling. Bir polvon. Jo'rabek polvon Olgardi polvoni. Ana ko'piryapti, do'stlar, ko'piryapti. Toy, toy, toy. 200 ming so'm usti. Toy, do'stlar. 200 ming so'm usti. Salom bo'lsin Ismat aka voyin 6-kuni mehmon tushadi, 7-kuni jopiladi. Ismat aka voyinini quvonchi kuniga barcha polvonlar do'stlarni bir kunlik katta to'yga taklif qilyapti. Ko'tarildi yuqoriga qarab. Sag'dulla bobomizni o'g'illar, Samadulla bobomizni o'g'illar, Xurram polvon ukalarda yuqoriga qarab to'y. Qani, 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 Xurram polvon ukalarda ko'tarildi yuqoriga qarab. Yenglagan to'y. Ko'tar endi. Qani, qani, akalarga o'tmoqda. Akalarga o'tmoqda, do'stlar. Ismat aka voyenidan 200 ming so'm olib keldi. Omon bo'lsin Ismat aka voyeni 200 ming so'm. Ko'tar endi Xurram polvon. Chepga, omon bo'lsin 7-yanvar, ha? Dekabr kuni omon bo'lsin 6 mehmon tushadi. 7-yanvar chopiladi. Xurram polvon mahkam endi ko'tarildi yuqoriga. Ko'tarildi yuqoriga Xurram polvonda to'y. Hali mahkam oxirigacha Xurram polvon. Qani, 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 Xurram polvondan kelyapti yuqoriga qarab gijinglagan to'y. Ot bo'ladigan to'y. 200 ming so'm oxirigacha halollaysan, keldi yuqoriga to'y, to'y, to'y. Halolla Xurram polvon. Kosmosga taylaydi. Kosmos bilan. Traktor. Kamera traktorga qarab. To'xtab turing, to'xtab turing. Traktor 4 ta dakada gaz 200 ming so'mdan har bittasi. 4 ta daka gaz 200 ming so'mdan 14, 15, 16, 17 marra solimlari. Omon bo'lsin Xurram polvon Beshkapani polvoni bir to'y. 800 ming so'm solib berasizlar Beshkapa. Xurram polvon ikkinchi to'yimizga ot. Alisher Hojibomizning Kosmos 661 nomli to'yi bilan Xurram polvon.